السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Rubatlı kam kasplarımız bugün neredeyse kamda savaş gına tehnikede problemler var ekan otkuzamız kalır gına duş onun için ben uzun başladım. Avala barçanız gə sağ salamatik dilerim. Tanrım canlarına sağ olsun. Ömrünü uzun ısmıyla bana olsun. Sizden bizden hürmet kılıp webinarda kardeşim sizden Allah sizden hürmet kılsın. Sizden Allah uzun əcir özünden atı ailesin. Hop, savallı bu ise ahırda birimiz. Taqdimotimiz avvalo bir o'sha o'tgan safar qatnashmaganlarni ko'ryapman bu yerdan. Demak yangilikdan boshlaymiz avvalo. Yangiligimiz demak xudo xohlasa bu mana bu e'lon qilingan 1 ga 50, 1 ga 90 diskontimiz ya'ni 50 dollardan oyma to'laganlar 12 oy davomida to'laganlar 30 ming dona ulush oladi, ulushga ega bo'ladi. 100 dollardan olmay to'laganlar 1 yilda 1200 dollar to'laydi. Ular 18 mingga to'lashga ega bo'ladi. Mana shu diskontni muddati 31 avgustgacha belgilangan. Xudo xohlasa yangiliklarimiz, ajoyib yangiliklarimiz o'tgan safar ham aytib o'tilindi. Bu demak mana shu diskont boshligi bilan birgalikda 14 etap ham yakuniga yetish ehtimoli bor. Xudo xohlasa mana auditda e'lon qilindi. Kompaniyani 1 yillik hisob kitoblari tugallandi. Audit kompaniya tekshiruvlari bilan hisoblar tekshiruvlari tugallandi. Buni albatta xalqaro tashkilot bo'lganligi uchun xalqaro kompaniyada tekshiradi. Tekshiruvlar yakuniga yetdi. Uni saytimizda dushanba kuni kecha e'lon qildik. Audit natijalarini xudo xohlasa sentyabr oyida boshlanishida stipendiya qiladilar. Bu kişi o'sha yangiliklarni barchasini aytib o'tadilar degan bir ma'lumot bor. Buni hammamiz o'z e'tiborimizga olib qo'yganimiz yaxshi. Bu degan nima degani? Bu degani oxirgi etap. 15-chi etap oxirgi etap. Oxirgi etap boshlanadi degani. Bu degan juda ko'p narsalar poyoniga yetadi, yakuniga yetadi. Katta katta imkoniyatli yo'l bo'ladi degan gap. Masalan, oddiy diskontda hozir 1000 dollardan 31 ming dona ulush olmayotgan bo'lsam, demak o'tgan safar man taqqoslab ko'rsatib berdim. Bu albatta diskont 14 etapniki 25'ten 50'gacha edi. Diskont 1.25'ten 1.50'gacha, ya'ni minimal 200 dollarga 2400 dollar edi. 14-24 kichkina paketda sal kamroq 1 kilona kam bo'lishi mumkin. Demak diskont kam bo'lishi mumkin ehtimoli bor. Katta paketlarda bir ikkita qo'shib qo'lishi shunaqa usullar bor. Masalan, 14-chi etap diskonti 1.25 1.50 ko'rsatilgan. Lekin kichkina paketlarda 1.23 holati ham bor, katta paketlarda 1.28 holati ham bor. Bu o'rtacha paketlar, ya'ni 1000 dollardan 500 dollardan tortib to 5000 dollargacha bo'lgan paketlarda shu diskont real ishtirok etadi. Bundan kamdan yuqorilarda ozmoz kamayish, ozmoz ko'payish ehtimoli bor. 15-chi etapimizdagi diskontlar 1.15 dan 1.25 ko'rsatilgan. Bu degan nima? 100 dollarga 1.5 mingta bo'lishi mumkin, 1000 dollarga 25 mingta bo'lishi mumkin. Hozirgi diskontimizda 100 dollarga 2400 ta, 1000 dollarga 31 mingta. Mana shu demak qisqarish natijasi shunaqa bo'lib, ya'ni xalqaro birlamchi kompaniyaning birlamchi o'z aksiyalarini bozorga qo'yish IPO deydi inglizchada, o'shani rashvatga qilganimizda o'zbekchasiga birlamchi bozorga taqdim qilish, ya'ni o'zini kompaniya o'zini mahsulotini birlamchi bozorga, ya'ni IPOga to'g'ridan to'g'ri vositasiz taklif qilish degan. Endi IPO'dan uyog'iga endi vositachilik bo'lib ketishi mumkin. Biz shuncha harakat qildik odamlarga tushuntirishga. Mana asosan bu yerda hozir tushunchasi bor odamlar o'tirishibdi. Mana Qobiljon, Baxtiyorjon, Rahmatullo, Akramjon, Turg'unboy, Dilonaxon. Sizlar ayniqsa Rahmatullohxon, Baxtiyorjon juda katta tizim ustida turgansiz. Sizlarda minglab hamkorlar bor, sizlar strukturada minglab hamkorlar bor. Buni albatta e'tiborga olishingiz kerak. Sizlar strukturani tabiiy turibsizlar, kompaniya haqidagi to'liq ma'lumotlarni va
aynı holatda sizlar shijoatchi bo'lib ya'ni jamoani shijoatlantirib turishingiz kerak, motivatsiya jamoatga deb turish kerak. Motivatsiya bo'lmasa jamoa sekin-sekin so'nib boraveradi va so'nggi asar vaqtlar o'tgan sari bo'lar bo'lmas savolni ko'payaveradi. O'shanga e'tibor qaratishingiz kerak. Bu yig'ilishimizni albatta webinarlarni chatdagi qo'yib boryapmiz, internet resurslarga qo'yib boryapmiz. Nima uchun biz o'zbekcha webinarlarni tashkillashtirdik? Dunyoda o'zbek tilida gapiradigan 50 million O'zbekistonda 33 million aholi yashasa, dünyada 50 milyon adam Özbek dilinde gapiradi. 50 milyon. Bu kam söz emas, kam gap emas. Lekin hozirgi kunda bizning tilimizga nisbatan qiziqish ham ortib borgan. Chet ellarda, masalan, Hindistonda, Hindistonda ham qariyb 1.5 milliard odam yashaydi. Mana hozirgi kunda Xitoyda o'zbekchaga qiziqish ortib boryapti. Amerikada, Angliyada, Fransiyada qiziqish ortib boryapti. Chunki bu mamlakatlarni mana elchilar bilan ko'rishgan paytimda shunaqangi bizga nisbatan qiziqish qanaqa deganimizda aholini o'rtasida O'zbekiston yangi davlat kabi yangi davlat sifatida dunyoga tanilib boradigan davlatlardan biri bo'lib qoldi. Chunki hozir ozmi ko'pmi axborot ochiqligi paydo bo'lgandan keyin albatta ko'pchilik bunga qiziqib, butunga qiziqish ham ortib bormoqda. Butunni biladigan chet ellik ko'pchilik mutaxassislar bilan ham ko'rishganmiz. Biz tilimizda chet elda ham juda katta qiziqishlar bor. Ba'zi bir ma'lumotlarda shunaqa narsani aytib o'tamizki, demak, dasturimizni yoyishlik uchun, yoyilishlik uchun hozir masalan internet tarmoqlarida, internet platformalarida deymiz, hozir bitta men bilan Nadejda o'zbekcha ma'lumotlarni berib borayotgan bo'lsak, bundan buyog'iga masterlarimiz hammadan ham 10 ta master bor. Ular ham harakat qilib o'zlari bir chiqishlarini qilsa yaxshi bo'lardi, yomon bo'lmasdi. Bir kun bir kun vaqtlarini ayamasdan kelishsa, hatta xohlagan kunlari seshanba kuni albatta o'zimizni jonli yoyinimizda ya'ni kompaniyani anonsirovani ya'ni kompaniyada e'lon qilingan mana bu tizimda bizdan tashqari yashirin holatda boshqaruv apparati ham bizni kuzatib boradi, bizni tekshirib boradi o'z holatlarimizni. Shu joyda ham bir chiqishlarni qilsani mas'ullarimiz, harakatlarini qilsani albatta bu yaxshi bo'ladi. Chunki biz dunyoga o'zlarni bormoqdamiz va albatta biz bu oborayotgan yoyinlarimiz tarjima qilib boshqa tillarda kompaniya tomonidan kompaniya saytlarini o'zbekchaga tarjima qilish, o'zbekcha ma'lumotlarni boshqa tillarga tarjima qilish haqida ham mavzu hozir borilayotgan. Navbatma navbat demak sizlar sponsorlar shunaqangi bir olib boradigan bo'lsalaring yaxshi bo'lardi, chunki kompaniyani nazarga tushardinglar ham sizlarni o'zingni nus jarayoni yoyilib borardi. Chunki katta mamlakatlarga chiqib boryapti hozir 300 millionlab 500 millionlab aholisi bor mamlakatlarda hozir ish boshlangan, tayyorgarlik qilyapmiz. Bizdan O'zbekistonda ham 3 kishi hozir anketa to'ldirgan, ular hozir o'z javobini kutib turibdi. Ingliz tilida gaplashadigan mintaqalarda ishlash bo'yicha mutaxassislarni tayyorlayapmiz. Buning uchun albatta texnikani, texnologiyani mukammal bilishi kerak. Man dublikatsiya borasida ish olib boryapman. Dublikatsiyani hali mavzusini to'liq oxiriga yetkazganim yo'q. Shuning uchun ko'p vaqt unga ketib qolyapti. Bugungi kunda foydalanib taqdimotni yana bir bor Skyway nima haqida, nima ekanligi, bu qanaqangi imkoniyatga ega ekanligi haqida bir suhbatimizni, jarayonimizni olib borsak degan maqsadda bu Nadejani o'rniga man o'zim taqdimotni olib borishga rozilik bildirdim. Barchangizga rahmat, xush kelibsizlar, tashriflaringizdan bag'oyat xursand bo'ldim. Hozir 23-da, 22-da, 23-da slaydda iborat bo'lgan taqdimotimizni qisqa-qisqa ko'rib o'tamiz va buni nima ekanligini yana bir eslab qo'yishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Men Anvar Rasulov 1977-99 yillarda aloqa tarmoqlarida muhandis bo'lib ishlaganman. 99 yildan 2014 yilgacha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanganman. 2014 yili Skava haqida ma'lumot olganimdan keyin Skavaga o'rishdor bo'lib bu kompaniyada ishlab bormoqdaman. Hozirgi kunda 2018 yildan boshlab region rahbari lavozimida ishlab kelyapman. Albatta men ham bu narsani to'liq o'rganib keyin ish boshlamaganman.
Oqsteli bilan, astali bilan, shijoat bilan, o'zgina harakat bilan o'rganilgan. Chunki bir narsaga eskilarimiz gaplari bor, daraxt bir joyda ko'karadi deyilgan. Biz bir joyda tebranishi maqom ishlasak, o'sha yo'nalish bo'yicha ko'karib ketamiz-da. Shunda ham ko'karib ketadi. Ha? Buni men tushundim deb o'ylayman. Hozir odamlar cho'ntagida ko'k emas, sarig'i ham qizili ham yo'q. Ko'pchilikda hozir mana pandemiya sababli shuning uchun ko'karishlik ma'nosini boyish ma'nosida ham qabul qilishini istagan bo'lar edim. Mana bundan 100 yil muqaddam Moskvada Enim shokolad chiqaradigan kompaniya bor. O'sha kompaniya rassomlari, rassomi fantaziya qilib, shunaqa kelajak yo'llarini mamlakatga o'sha bundan 100 yil oldingi holatda mana bu tarzda ko'zingiz monitoringizda ko'rib turgan narsani tasvirlab, ular aytgan ekanlar bilan bashorat qilib, 200 yilda mana shunaqa bo'lib ketadi, transport tepada yuradigan bo'lib ketadi, pastda yuradigan transportlar ko'ryapsiz. Pastda transport hammasi butun seriyaga chiqib ketgan, hammasi buzilyapti, deyishayman shu, bundan mana o'yinchoq bolalar ichida o'ynayapti. 200 yildan keyin transport bizni hozirgi bor transport o'zi mana shu holda keladi deb bashorat bergan ekan. Lekin bu narsani yengil estakadalar deb aytamiz, yuqorida yozilgan yengil estakada, ya'niki o'g'ri vagonlar chiqmaydi yo'q, albatta vagonning har bittasi 60 tonna bo'lsa, bizni vagonlarimiz yengil 2,5 tonna, og'ir 5,5 tonna. İçinde yürüdüğün adamlar hem şuna yarışır. Mesela 2,5 tonnelerin içinde mesela 4'te geç adam yürüdüğün olsa 5,5 tonnelerin üstünde içinde 24'te geç. Yani uyan 80'lerde bulunan, 2-80'lerde bulunan bitti yönü bu üstte. Halbuki 80'lerde 12'den 24'te adam buluşu dikti böyle. Buluşu mümkün sıkıda, maksimal. Bundan kamerak olatayım buluşu mümkün. Bu narsiyenin 100 yıl oldu, fantastik şuna hangi rassam kişi yazgın ekandı. Lekin Anatoliy Dvorjunitskiy bu bashoratni 100 yilda barpo qildi. Hayotga tatbiq qildi. U Unitskiy albatta 40 yildan ortiq umrini bunga sarf qilgan. Mana shu yerda o'tirganlar ozmi ko'rdim 5-4 so'm pulini qo'ygan odamlar o'tirib shu yerda hammasi investorlar o'tiribdi. Men ko'ryapman yangilik yo'q. Lekin mana shu eskilarda ham baribir shunaqangi ma'lumotga ega emas odamlar ham bo'lishi mumkin. Bu nima degani? Bu kurulgan narsa bu barpo bo'lgan narsa sizni biz Transvalning yo'nalishi bo'yicha qilindi bu narsani. Bu siz bilan bizni pulimizga bo'ldi bu. G'oya, taklif, Anatoliy Dvorjunitskiynikida ixtiro kishiniki edi, lekin siz bilan bizni, mana shu siz bilan bizni pulimizga bo'ldi. Endi 5-4 so'm pulni sarflab har bitangiz ham o'ylab ko'ringda. Bir sotiqini yer olib, o'sha yerda bir pomidor ekasizmi, bir bodring ekasizmi, bir gul ekasizmi, parvarish qilasiz-a? Uni o'zishligi sizni zavqlantiradi. Qilgan mehnatingiz qadriga yetasiz. Nimaga endi bu yerga kelib shunaqa kelajak texnologiyasiga pul tikib bu hali analogi yo'q narsa. Pomidor bodring hamma ekyapti. Ko'chatda gulni hamma ekyapti. Kolxozga borsangiz, kolxoz ishchilari hammasi professional gul ekuvchi. O'shalar bir qilgan narsasiga mehr muhabbat bilan qaraydi. Nima uchun biz siz bilan biz hali buni tengi yo'q. Transport hal bu ertte indinge mana kelajakda ishlab chiqaradigan ertte indinge odam tashiydigan narsa. Qaranki, birinchi bo'lib mana 50 yil oldin Dubayga biz manbalarga tarixga qaradigan bo'lsak, 50 yil oldin Dubay qanaqangi xaloq qashoq holatda edi. Bedunlar deydida, shu arab arobiylar, yolong'oq cho'lda yuradigan odamlar, chipta kovushka yuradigan odamlar, tuyada yuradigan odamlar o'sha Dubayni 50 yil ichida qanaqangi bir odam havas keladigan yiliga milliardlab odam turist boradigan joyga aylantirib yubordi. Siz bilan biz ham ozgina kelajak uchun farzandlarimiz uchun shu Dubay shayx bin Zayd o'sha odam nimasini ridosini ko'tarib daryoni yo'ldan bu yoqqa tegib o'tar ekan Dubayda. Shu odam shu chuqurlashtirib daryoni ko'proq suv olib kelib kemikalardan qilib rivojlantirsak bo'lmaydimi degan maqsadda shu yerni rivojlantirdida. Biz ham O'zbekiston juda qattiq rivojlantirib yuborishimiz mumkin. Biz boshlagan ishimiz mana siz bilan biz 5-4 so'm solib mana bir ega bo'lgan narsamizni O'zbekistonda qurishimiz mumkin. Biz rejamiz bo'yicha Uchqo'rg'ondan ya'ni Jalolobod tumaniga chegara joydan boshlab to Qo'ng'irotni Astraxanga Mangushlak Qozog'iston Mangushlakiga Rossiyaning Astraxaniga yaqin yoki Kaspiy dengizi orqali Bakuga ikki qadam bo'lgan joygacha qurish maqsadimiz bor. Bu nimani beradi bizga?
Albatta o'sha arab o'lkalarida butun dunyodan odamlar kelib savdo sotiq qilib o'sha bozor kamerat yuklarini olib kelib yer orqali arab o'lkalariga tarqatib, bu yog'i Bahrayn, bu yog'i Saudiya tomonlargacha o'sha arab o'lkalarigacha tarqatishyapti yuklarini. Bizda ham xuddi shundoq bo'lishligi, ya'niki Xitoy yuklarimiz orqali Yevropaga, Yevropa yuklarimiz orqali Xitoyga o'tishligi va ikkita qit'ani bir-biriga bog'lanishida biz qanaqadir ko'prik holatda mana shu biz Skyway'imiz netice verişlik imkaniyeti var. Şu narsani aniq anglab yetişimiz kerakdi, bu narsaga ega bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Ko'pchilik savol beryapti, bu narsaning boshlangani, mana rahmatullohning xabarlari bor, Baxtiyorjon xabarlari bor. Juda katta ish qilib qo'yilgan. Ozgina ish qolgan xolos. U ham bo'lsa nima, kompaniyaning shartini bajarish. 5% aholini jalb qilishdik. Mayli, 5% emas, undan kamroq, 5% demak, aytaylik o'tgan yig'ilishlarda ham qaysidir birida aytdim. Namanganda qo'yadigan bo'lsak, aholi ko'p ekan, aholi juda ko'p ekan. Ya'ni 786 ming odam yashar ekan, buni 5% 35 ming bo'lar ekan. Boring shuni yarmi 15 ming odam bo'lsin deb bizga qanday shart qo'yildi. Yoki mana hozirgi juda muammo bo'lib turgan anklav, davlat anklav hududlardan bittasi So'x tumani. Farg'ona So'x tumani. U yerda 100 ming odam yashar ekan. Harakatlanishib, yordam qilishib bir-birimizga o'sha joyga bir tanishmishlar orqali, ya'niki to'g'ridan to'g'ri chetdan kelgan odam bilan qabul qilib to'g'ridan to'g'ri uni fikriga qo'shilmaydi. Qachonki bu oldindan suhbatlashib yurgan odamlar bo'lsa, o'sha hukumat tizimidagi odamlarga bu biz Skyway yetkazishimiz kerak. Yetkazadigan bo'lsak 100 ming aholi ekan. O'shanda demak hududni 5 mingga deydigan bo'lsak, undan tashqari o'zimizda ham hozir mana asosan Skyway Capital haqida gapiraman. Skyway Capitalda hozir 1700 ta odam bor. Investorlar bor 1700. Mana shu odamlar yoki sobiq Sibikda yaqin 7,5 ming, 8 ming odam bor. Ularni endi aytaylik boring hech bo'lmaganda bir 7dan biri. 7dan biri mingtasi. Biz haqiqiy jonkayimiz bo'lsa, bu yoqqa o'tsa yaxshi bo'lardi. Bizga qo'shilishib mana shu O'zbekistonni qurilishligini rivojlantirishlikka ozgina o'zini shaxsiy qiziqishi orqali bo'lganda ham qo'shilib tursa yaxshi bo'lardi va keyinchalik biz adresini ya'niki manzil dasturlarini rivojlantirish boshlagan paytimizda albatta 5000 odam bo'lsa biz So'x tumanida qurilish boshlashimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun oldindan tayyorgarlik qilishimiz kerakdi. Odamlarimizga, hamkorlarimizga yetkazishimiz kerak bu ma'lumotlarni. Eshitgan ma'lumotlarimiz buni internetda berib boryapmiz. Chiroyli mana tilda gapirib boryapmiz. Men gapirgan narsamni xuddi shunday qilib boshqa odamga berolmaydi. Mana zapisimiz bor, xuddi o'shandoq gapirib beradigan zapis qo'yib berish kerak va men suhbatlarimdan kuchliroq tushunchani bera oladigan bo'ldi mutaxassislar bor. Men bir injener odamman. Tarmoq bo'yicha unaqangi tarmoqda juda haligi ambassador bo'lgan odam emasman. Bu yerda tarmoqda ambassador bo'lgan odamlar o'zini psixologik, texnologik bir salohiyatini ko'rsatib gapirishga usta odamlarimiz bor. Kelinglar, navbati bilan mana yana bitta narsani aytib qo'yayinki, kim webinar o'tkazsa, har bitta webinarga $50 beriladi. Shunga kelamiz. Qancha aytayapman? Harakat qilinglar. Yarim soat, bir soat gapirib $50 topishlari nima, o'yinchoqmi? Yo'q, ko'chada bundan ko'proq pul topyapsizlar. Buning uchun harakat qilishligimiz kerak, shundaylar biz ishimiz rivojlanib boradi. Mana hozirgi muammo, ko'rib turgan muammoyingiz, hozirgi kunda ham pandemiya balo battar deydigan taqdirda ham mana shu narsa hozir ham yana qayta-qayta tiklanmoqda. Kechagi bozorga bordim, kechagi kuni yakshanba kuni, dushanba ekan, kecha dushanba bozorga bordim, ozgina bozor shoxligani borgandim, odam so'ramaydi bozorga. Ya'ni karantin nimalarini, chunki odamlar shuni bo'ldi bu o'yin ekanligini. Shunchalik borib ketildi, bilasizmi, niqob taqilgan odam juda kamdan kam. Odamlar bir biriga qarshi chuqqa shunaqa bo'lib ketgan, yana o'sha bozorda hamma gavjum, hamma narsa sotilgan, hamma bir biriga ishonib yurgan shunaqa holat bo'lib o'tdi. Demak, o'zi qilishchilik shunaqangi bir tirbandchilik yana boshlandi. Mana bu ko'rib turgan suratingizdagi chap tomondagi qarang, qancha avtomobillar. Keling birgalikda sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
yarmida bir tomonda 20, ikkinchi tomonda 20, 40 qator mashina, mana qarang qancha kilometrlar cho'zilib ketganda. Bu hammasi demak hech qaysisi ham uchib qo'yib, mashinasini nima qilib turmagan, kutib turmagan, ozgina-ozgina harakatlanib, yurib, ularni dvigatellar ishlab turgan holatda. Demak, har bitta mashina 1 soat ishlashligi, ya'ni 10 litr benzin yoqishlik jarayonida bitta inson, masalan, dunyoda 100 kishini bir kun nafas oladigan kislorodni yoqib yuborar ekan. Kislorod yoqib karbonat qilib berishligidan tashqari, is gaz qilib berishligidan tashqari, undan chiqqan tutun, undan chiqqan ziyon, undan chiqqan gaz, bu biz xavfsizlanmiz, nafas olayotgan havoni bulg'aydi. Mana bu qarang, mana Hindiston tomonida, mana qarang, Eron, Hindiston, Pokiston, shu mana avtobusdan tomida odam yuradi, ko'ryapsizmi? Tomga chiqib, tomda joyini o'tirib olishgan mana. Yukxona deymiz, yukxona qilib, atrofini mana panjara qilib, ustiga chiqib yurishadi. Bu yerda transport kam, yo'lovchi ko'p. Mana bu yerda yo'lovchi kam, transport ko'p. Mana bu joyda ham tirmatini qarang. Bu butun dunyoda bor narsada yo'llardagi hozirgi holat, mana bu ayqashib chaqishib yotgan o'ng tomondagi pastdagi holat bu kechki payt. Mana chiroqli yongan payt, kechki paytda svetofor ishlamaslik natijasida bo'layotgan tirbandlik. Mana hammamiz o'rtaga tiqilaman, hech qaysi bir-biriga yo'l bermaydi. Bir-biri hurmat ehtiroman qilmaydi. Mana shundoq bo'lib, bizni hozirgi kunda hayotimiz mana shu birinchidan bu asabimizni buzadi, ikkinchidan vaqtimizni oladi, uchinchidan sog'lig'imizni oladi, to'rtinchidan bizni ishlash, ya'ni bizni hayotga bo'lgan qiziqishimizni ham so'ndirib qo'yadi. Hop, keyingisi, demak, biz oldingi slaydimizda yer yuzasida yuradigan transport haqida gaplashgan bo'lsak, endi mana dengiz okeanida yuradigan port joylarida, suv havzalarida yuradigan transport kemalari haqida edi mana slaydimiz. Qarang, u gorizontni qarang, gorizontda qancha transport mana portga kirolmay navbatini kutib turibdi yo'lda. Mana bu portga kirib, yukini tushirib, tashlab chiqib ketishligi uchun u yoqda 15 kunlab navbatini kutadigan kemalar bo'ladi. Ayniqsa buni Dubayda shunaqangi holatlar bo'ladi. Yukini tushirishlik uchun u gorizontda 15 kunlab kutadi, navbatini yozib qo'yadi. Mana aeroportda ko'rsangiz, samolyotlar navbati bilan grafik bo'yicha qo'nadi. Bu yerdan xuddi shunaqa, kelganini navbatga yozib o'sha nima qilib qo'yiladi, vaqti kelganda kiradi, mana bu tushib, yukini chiqarib ketadi, yoki yukladi, mana yukini yuklab chiqib ketadi. Portlarda shunaqa tirbandlik. Portlarda xizmat ko'rsatish qana nechi-nechi donalar, nechi-nechi o'ndab, yuzlab xato bu yerda mana ko'tarma kranlar turibdi, yukini tushirish, yukini yuklash uchun. Shunaqa holatda yashayapmiz-da biz hozirgi kunda. Demak, bu ikkita muammo. Transport sohasidagi zamonaviy transport dastlabki ikki muammosi, birinchisi yo'llarda tirbandlik bo'lsa, ikkinchisi xavf xatar. Har qancha tirbandlik bo'lishidan qat'iy nazar, unda xavf xatar ham bo'ladi. Bu xavf xatarni yengishligimiz uchun albatta mana shu bizni transportimiz, ya'ni Skyway hozirgi kunda zarur ekanligini bu Sizlar texnik muammo ozgina bormanmi? Qayta bir aloqaga chiqib qo'yamiz. Men ko'rinyapmanmi? Ovozim bormi? Ovozim eshitilyaptimi? Ko'rinish tasvir bormi? Abratsiyasi bir o'rinima yo'qolib qolganday bo'ldim. Yaxshimi hammasi? Tak. Hop. Yaxshi, ha, baxtiyor, ha. Yaxshi, yaxshi. Bizda yaxshi. Hop. Paydo bo'libdi. Rahmat, salomat bo'linglar. Davom ettiramiz suhbatimizni. Zamonaviy transport dastlabki ikki muammosi mana shu ekan. Birinchi yo'llarda tirbandlik, ikkinchisi xavf qadar ekan. Davom etamiz. Undan tashqari mana qarang. Inson har qancha o'zini tabiatga nisbatan o'zini nima deymiz, hukmini o'tkazmoqchi bo'ladi. Cho'llarni buzib yo'llarni qurmoqchi bo'ladi. Botqoqlarni ustidan ko'prlarni qilib, taxtalar bilan boshqalar bilan yo'llarni qurmoqchi bo'ladi. Tog'larni teshib ichiga kirib yo'llarni qurmoqchi bo'ladi-da.
tabiat ham bu kurashda o'z samarasini ko'rsatadi. Mana qarang. Botqoqlar o'shaqangi suv oladigan joylardagi qilingan ko'priklarni buzib ketganini. Bu albatta tabiatga to'ymaymiz, lekin o'zimiz tabiatga nisbatan sholi munosabatda bo'lmayotganligimizni o'zimizni fikrimizdan ko'taramiz, hayolimizdan ko'taramiz, buni e'tiborga olmaymiz. Tabiat ham o'z-o'zidan mana qarang, yo'llarimiz qilgan asfalt yo'llarimizni qumlardan bostirib oladi. Tog' toshlarni ichida qorlar bilan yo'llarimiz qorlar bilan qoplab tashlaydi. Va hokazo, hokazo shunchaki tabiat ham o'zini borligini, o'zini quvvati borligini har qadamda insoniyatga ko'rsatadi. Har qadamda insoniyatga bu narsani nima deymiz? Nima deyishimiz mumkin? O'zini borligini his qilib turadi-da. İnsan tabiatı yalnız emmas ekalleri, hukukundan böyle olmasını konseptlere nisbatlar kıyordu. Yok ki bu mesela bana kalat kalan, transporttan kenarken ziyanlarını kalan. Bana avtomobil. Bu kol cahalede o şey, şuna kadar kalat da. Pandemiye başlanmasından, karantin başlanmasından aldın, onların Hıhtay'da bana şu kadar nukaplarını takip edildi. Havanın iplasliğinden koçere çıkan adam, ben şu kadar nukaplarını demek yoxu taqib chiqardi. Yoki mana bu qarang, mana pelikan degan qushimizni qarang, bechora. Bu nima? Mana bu oxirgi yotgan narsalar bu neft albatta. Biz neft tashuvchi, neft qazib chiqaruvchi, neft ishlab chiqaruvchi shunaqa tarmoqlarimiz shunchalik atrofni xuddisa ifloslashtirib tashlaganki, hatto dengizlarda, okeanlarda qungan qush uchib keta olmaydi, iskanderda o'tirib qoladi. Yoki mana buni pastamonda ko'ryapmiz, mana toshbaqani qarang. Toshbaqa ham shu neft iskanjasidan chiqib ketolmayaptida. Mana bu mana yerlarni qarang. Neft mana oqib ketib, tarqab ketib, u o'zidan o'zi, ya'ni kunning issiqligidan tabiat nimasi bilan alanga olib yonib ketib, atrofida daraxtlargacha yig'ilib qo'yib bo'lgan. Mana shunaqangi. Bizni ishlab chiqarishimiz, bizni transport uchun bilamiz, neft nima uchun ishlaydi, transport uchun ishlaydi. Demak, transport uchun qilayotgan sarf-xarajatimiz bizga juda katta va tabiatni o'ldirib bormoqda. Mana bu holatdan qarang. Inson faoliyatlari yoqilgan tabiat uchun zahar. Qarang, bitta shu yuk tashuvchi parovozdagi chiqayotgan iflosgarchilikni qarang. Bu hozirgi kunda ham bor bunaqa. Hozir ham hamma joyda elektr vos qatnamaydi. Hamma joyda shunaqa bir rivojlangan texnologiya yetib borgan poyezd sohasida. O'zimiz ham chekka-chekka joylarimizda shunaqa poyezd tashiydigan, mana shunaqa parvozda mana Andijonga borsangiz ko'rasiz, Qo'qonga borsangiz ko'rasiz, bor shunaqa narsalar, Toshkentda bor bu narsalar. Bunaqangi qilib, hattoki zahri bilan o'zini chiqayotgan tutuni bilan ham atrofni xuddi ifloslashtirib boradi. Bu tutun borib, albatta quyoshning yerga o'tadigan foydali nurlarni o'tishini to'xtatadi, to'satdi. Demak, uchinchi bizning muammoimiz transport sohasidagi eng hozirgi muammolarimizdan biri atrof muhitni ifloslanishi. Atrof muhit ifloslanganligi sababli biz ham sog'lom hayot kechira olmaymiz. Va har xil bo'lim uchun bizning sog'lig'imizni tiklashlik uchun qanaqangi bir problemalar keltirib chiqaradigan, masalan, tabletkalar, boshqa mana hozirgi kunda e'tirof etilyapti, chet ellarda hatto ukol olishlik, ukol qilishlik, agar isitmani sal ko'tarilib qolsa, bolangizni qolib ketadi. Ming xil dori-darmonlar, ular ming xil suyuqlikni qo'lingizga qaytishadi. O'z aslida isitmasi ko'tarilgan odamni salqin joyga yotqizish kerak ekan. Kiyimini yengillashtirib qo'yish kerak ekan, badanida sovuq bir suvni, bir mallida sovuq suvni surtish kerak ekan. Bunga hech qanaqa inyeksiya ham qilib bo'lmasa ekan, hech qanaqa tablet ham berib bo'lmasa ekan. Bu isitmani ichkariga tushib ketishiga va hattoki insonni halokka borishiga olib boradigan narsalar ekan. Atrof muhit ifloslanishi sababli biz ham salomatligimiz og'irlashib bormoqda. Endi hozirgi kunda ko'pchilik elektromobil, mana Tesla, Elon Musk, avtomobil nima qiladi qilamiz. Elektrik yuradigan avtomobillarni chiqaramiz degan muammolarni ko'tarib chiqishyapti, shu yo'lni izlashga o'tamiz deyishyapti, lekin o'shanda ham muqobil energiya 8% to'g'ri kelyapti. Ya'ni quyoshdan, shamoldan, to'lqindan oladigan energiyaning hisobi 8%ga. Qolgani yana o'sha ko'mir, o'sha gaz, o'sha neft, o'sha atom yoqish hisobiga qolgan 91% energiya to'layapti. O'zimizcha bu avtomobil elektromobil bo'lsa zo'r bo'lar ekan deymiz. Lekin Skyway elektromobillari, Skyway avtomobillari, Skyway minibuslari
doğrudan doğru yani şu kıyas enerjisi bilen, sana kıyak olgu sütülmeli olan enerji bilen işler. Bu bizim hazır bir zamanımızda en kararlı, en faydalı, en mukabil transportörü ekarlığını kursettir, ispat ettirdi. Demek bizim dörtüncü muammayımız altıncı kuvvet sarfı. Yani şu elektromobillerle elektro kuvvetinin bir şeyleri için GS'ler, uçlağın KS'ler, MS'ler, atom elektrostansiyaları, AES'ler işlerdi. Böyle elbette oldukça yani hem köprak. Bundan sonra doğru işe yakalık yürüyordu ben mesela gazım, benzinim, neftim, uçağın yürüyordu ben başına yürüyordu ya şu elektromobil motoru işten kore. Bu dışında olursa kamera azalır belirle. Bu yangı elektrostansiyaları kuruştuk, onun ziyanını yani ham kopartıp yuvarlayarak. Bu enerji sarfını biz sıkartışımız gerek. Sıkartıştık değil mi? Yangılanmışı bizde mukabil yangılanmış enerji diyemiz mi? Kuyaş enerjisi, şamal enerjisi. Yani şu enerji elektrik stansiyelerini kurup, yani şu enerji stansiyelerini arkalık yaratılırken mukabil enerji arkalık aktörübirlerine cüret olan bize bu maksatla muvaffak bulabildi. Türlü yıllarda türlü yıllar bile adamlar yer üniversitede yukarıda çıkışlayan teknikleri kurtarışlayan organıştı. Almanya'da, Avusturya'da, Angliya'da, Amerika'da transportların ikinci yani yukarı estekada usulü de yerden yukarıda kurtarışlayan usullerini organdik. Lakin bu sunumcuda katta harcatma, kop sarf harcatma kalındı. Buradan da kop çünkü hazırlıkında yani Disney'deki ya ki Germanya'daki bu mülakanlı yolda netice vermeden daha ki ulanı tohtatıp koyduğunu oluşturduk, oluşturduk. Çünkü bir de katta mahayın edeyim, bir de katta yükünü götürmek çıkıyor. Yok ki yani Toşkent'te uzunumuzu metronun taşları kalıp çıkıştık. Şuna kan kılığımızda harekat kılındı, lakin o benim için bir de yeterli netice vermedi. Bor kısmını işletip, kalan kısmını tohtatıştık. Ya bu insanını halakatka çöğütürken, bir de üstünü tüşükse, üstünü teyze kança kança olanları 20'den 40 kaç edip aydılarda, mambalarda, odan halak buluşu çoğundu. Skavaynik ise bile hangi ağır, bile hangi sanat bile günde büncelik derecede sarf israf bile emez. İngil ve halette yerlerimiz ikinci istikamdaya götürülür. Bana tezke tramvay davet işimiz bu. Tehran tramvayını bana yer dövdüren tramvay tehran bas boğuştu. Co egallaması için, yol egallaması için bana kurtuğuna elinizde Germaniye'de sayı kanal TVS'den kılınlar yolunda. Kanal 2 tamamıyla üstümlerini koyup kılınlar. Eğer hemen cahiden varmaz ki sahi kanal. Şehir işi devlet olmasa ne olmalı? Şehir kaç cahiden kanlaydı? Bunun teyide yürüyüşü mü kılınmaz? Hafsızlık neticesi de bunun teyinde olur. Yani, Asık avaynık ise tekrar ondan bir harekatlanışı mümkün. Hafsızlık tamamıyla olur. Çünkü babaları hem yengel, harekatlanışı hem yengel. Bunu hap kadar doldurmaydı işte çok. Çünkü bunu kranda ham, mesela relistan soğuk olup olmuyordu. Mana bu, mesela o'sha Xitoydagi. Bu ham mana chekkan, mana qana shahar ichida yurgan, mana chekkani mana to'sib qo'ygan. Butun to'siq. Odam endi u yoqdan bu yoqqa o'tish uchun qaydadir bir yer osti yurib bo'lsa, yoki qaydadir mantrilyapsiz bekati bo'lsa, o'sha yerdan keyin nima qiladi? O'tadi. Tramvaydan buni bitta farqi o'zimiz shaharlarimizda yurganda yo'qolib ketdi. Tramvaydan bitta farqi tramvay yerda yursa, bu tepada yuradi, lekin o'sha joyga kelmaydi. Tramvay o'tayotgan paytida o'sha joyga kelardi, bu o'tmasa ham o'sha joyga kelmaydi. Mana shu yagona farq tramvaydan tepadaligi. Mana Yuniskini bir so'zlari mana bu yerda kiritib o'tishlikka joiz bo'ldi. Men sazdayon transport infrastruktura o'tirasam. По потенциалу не уступающий таким отраслям, как авиационная, железнодорожная, автодорожная. Yani biz автомобиль yollardan, temir yollardan, hava yollar тизимлеридан қолышмайдиган, билакс улардан аъло даражада транспорт тизимисини яратмоқдамиз. Mana shu biz hamkorlarimiz hammasi mana shu narsani egasi. Bular albatta afsan nimalarda havalarımız uzun istatistiklerine göre bu ERSO sistemimizde ve İzler Yuniski sayetlerinde bu malumatlar. Bugün kurup çıkartan transport öz devletiyle ve öz üst tüzülüşüge ege. Demek biz iskabeyimiz uzunu devletiyle ege. Uzun devletiyle mesela her bir transportu tuttuğundurak buladı. Dvigatel o'sha g'ildirakning ichida joylashgan bo'ladi. Tashqarida emas. Bu dvigatelni
kibidasini ya'ni yuqori ko'rishligini imkoniyatini beradi. Bundan tashqari bu harakatlanishda muqobil energiyani to'g'ridan to'g'ri nima deymiz biz yo'qotishsiz g'ildirak tizimiga kirish imkoniyatini beradi. Bu narsa hozirgi kunda bor, hozirgi kunda barpo etilingan, hozirgi kunda ishlab turibdi, bir necha mamlakatlarda qurilib turibdi, oxirgi etapga kelib qoldik, tez orada 20 kun, 25 kunda yangi etapga o'tsak, oxirgi etap bo'ladi, bu yog'i ish jadallashib o'rganib ketadi degan umiddamiz. Mana bu qaysi usulda, ya'ni o'sha gitaraga tor tortiladi, o'sha tarang tortiladi, tarang tortib uncha yetganda ovoz beradi. Yoki mana yoshimizda ko'p ko'rganmiz va o'zimiz ham bunaqa tomdan tomga o'tishlikka shunaqa qilib harakat qilganmiz, taxtalarni tashlab, troslarni tortib, arqonlarni tortib, langarga o'tib ko'rganmiz. Xuddi mana shu narsa. Bizni torli yo'limiz ham mana rels bo'lsa, relsni ichiga tros tortiladi. Unchiga yana ovoz chiqarmasligi uchun bir to'ldiruvchi massa quyiladi. Shu natijasida bu yo'l hosil bo'ladi. Nihoyat bir oson qulay yo'l. Ya'ni ustunlarni orasini har qancha uzaytirsa bo'ladi, uning uchun har qancha yuk ko'taradigan manbalarni tanlashimiz kerak. Nihoyat bo'y. Jasas ma'lumotlar. Mana bunday qochib ketib qoldi. Demak, ortiqcha quvvat sarfi orqaga ketyapti bu. Qaytgandik. Ana bir joyga keldik. Mana ko'rganingizdek, bizning transportimiz qurish uchun uncha ko'p sarf qilishat kerak emas. Bu mana Marina Korkada har yili Eka festival bo'ladi, buyuk bo'lmaydi. Onlayn tariqasida 18-19-yildagi Eka festivallarni qo'yib ko'rsatib, internet orqali ozgina bahamlashdik, o'zimiz ham ko'rib bir eslab yangilab oldik. Bu qarang, siz bilan biz pulimizni bo'lgan narsani qanday ajoyib degani. Bu 400 metrlik masofadagi liniyani ko'rsatilgan hozir, ya'ni yengil liniya bu. 400 metrda bitta ustun bo'lishi mumkin. Ustunmi, demak, qiyg'ochligi 60 gradusgacha bo'lishi mumkin, 60 gradusgacha eng kanishlik bo'lishi mumkin. Yutuqlarimizni bu yerga har yili minglab odamlar, masalan 18-yilda birinchi odam tashiladi, odamlar Yunivusga chiqib sayr qiladi. Kelgan mehmonlar sayr qilishi mumkin deganda 10 ming odam bo'ldi, 200 nafar to'liq davlatdan 10 ming odam bo'ldi. Shu 10 ming odamdan 2 mingta sayr qilishga imkoniyat berdi bo'ldi, qolganlar sayr qila olmadi. Hozirgi kunda bu Ekoboqqa borish imkoniyati bor. Bu yerga borib, masalan, Shanba bozoriga borib, oldindan buyurtma berib, joy tayyorlatib, u yerda yashaydigan ekouylar bor, baliq ovlash imkoniyatlari bor. Balalarni ovlab bir ikki kun dam olib kirishlikka borish, bu narsa texnologiyani ko'rib kirish imkoniyati bor. Xohish bildirganlar odamlar 10-15 ta bo'lib guruh bo'lib borishligi mumkin. Bugun tayyorlar ochilib qolsa. Bu sarf qilgan narsangiz sarf qilib bir umringizni sarf qilib bir natijaga erishaman deb ehtiyojim bilan ehtiyot nimasi bilan shunaqa bir ishtiyoq bilan qilgan ishingiz ko'z bilan ko'rishlik juda katta odamga ta'sir kuchini ko'rsatadi. Juda katta odamda ruhlanish paydo bo'ladi. Bu suratda haqiqiy ko'prik bilan quvvatlar kashaklari ko'rsatilgan. Ya'ni mana bu kashakni mana tor qatorlar tortilgan, mana tik 4-5-6-7-8 ta, mana bu yo'lda 8 ta. Mana bu haqiqiy hozirgi paytdagi dengizdan yoki nimalarni ko'llarni ustidan qiladigan ko'priklar mana kashak quvvat kashaklari bor mana. Bunaqa quvvat kashaklari bo'ladi. Jo'g'ani bularga ham tros ishlatilgan, bularga ham tros ishlatilgan. Katta-katta bu mana bu yo'lda mana asfaltlarni qilingan, betonlarni qilingan, haqiqiy hozirgi zamonda avtomobillar yurishi uchun qulayliklarni qilib, qidirilgan kashani ko'rsatib berilgan. Ha, biz transportimiz yonida mana, yonida biz transportimiz turibdi. Bu narsa bo'ladigan bo'lsa qarang, 1-2-3-4 ta ustun bilan bo'lyapti. O'sha iz, o'sha rels, o'sha nima, hattoki bu yerda u qurg'oqqa bitta, bu qurg'oqqa bitta, haligi yengil transportimiz oldingi suratda ko'rgan yengil transportimiz bu yoqqa qo'yiladigan bo'lsa mana bu transportimiz mana. Mana bu bo'ladigan bo'lsa bu yoqda bitta ustun, bu yoqda bitta ustun bo'lsa bo'ldi. Transport harakatlanadi, odam tashib o'tkazib beriladi. Daryoning o'rtadagi kengligi 600 metr mana. 600 metr joylarga masalan ko'rsatib berilgan mana. Ko'ryapsizmi? O'sha holatda bizga juda qulay va arzon va sifatli bo'ladi.
to'ldirilgan mana rels nihoyat biz keldik bu tuzilma ya'ni relsimiz qanaqa bo'lishi kerak relsimiz galovka qismi bo'ladi ya'ni bosh qismi bo'ladi kalla qismi bo'ladi mana bu tepasida unibusni g'ildiraklari mana shu pastidan yonidan ikki yonidan va pastidan va tepasidan mahkamlangan bo'ladi tepasida albatta o'zi yuki bilan o'zi mahkam turadi mana bu holatda g'ildiraklari shunaqangi yondan ikki tomondan va pastdan ushlaydi shu holatda harakatlanish uchun relsni g'ildiraklari mahkam quchoqlagan holatda harakatlanadi bundan tashqari mana korpusi relsi bundan tashqari mana bu tor ya'ni troslar string tor deymizda endi o'zbekchasiga tor bo'ladida struna ruschasida bo'ladi mana shu narsa mana bo'ladi mana ko'ryapsiz puchoklarda sakkizta puchokdan sakkiz puchok bundan tashqari mana qoplama ya'ni elastik beton bu narsani hammasi kompaniya o'zi ishlab chiqaradi nima uchun UNESCO buni o'zida ishlab chiqarish o'zida barpo qilishlikka harakat qildi bugun bir savol bo'ldi cho'zilib ketdi vaqt odamlar dividend berish kerakligi menimcha deyilganda degan gaplarni gapirildi u taxminlar edi xolos biza cho'zilib ketishligi jarayon cho'zilishligi birinchidan ikki yil orqaga ketishligi latviya litva degan mamlakatlarda ancha to'sqinlik bo'ldi dastlabki yillarda chunki 14 yilda pul yig'ilgan bo'lsa 14 yilni oxirida qurilish boshlanishi kerak edi 14 yil litva rasvo qildi 15 yil latviya rasvo qildi oxiri 16 yilda yakun belarusda qurilish boshlandi shuning uchun u yoqdan ham ikki yil biz yo'qotdik mana bu pandemiya sababli yana bir yil yo'qotyapmiz 20 yilda ishga tushish kerak bo'lgan narsa 23 yilga surilib ketishi sababli tufayli bu albatta qoplanib ketadigan narsa tezlashib ketsa bo'ladigan narsa jarayonni tezlashtirish harakatini qilinyapgan mana bu afrika mamlakatlarida o'lkalarida shunaqa ko'p universitetlar paydo bo'lyapti juda katta katta pul tikadigan odamlar kelyapti shu tufayli biz jarayonni tezlashtirib yuborish imkoniyatiga ega bo'lib qoldik mana o'sha 500 km soat tezlikda yuradigan laqabi delfin degan unibus bu mana bu hozirgi kunda ekobog'da qatnab turibdi bu yurib turibdi ya'ni sinov kilometrlarni aylantirib yotibdi tinmay to'xtamay aylanadi bu transportda hamma liniyada aylanib chiqadi yer sathidan balandda bo'lgan transportda mana shu o'zimizni ekobog'imizga bo'lib xohlagan odam hozir 11 tur o'sha yerda ishlab turibdi 11 turni ko'rishligi mumkin bundan tashqari 11 tur bo'lishligidan qat'iy nazar bu yerda hozir 25 ortiq transport sinovdan o'tyapti tinmay aylanib harakatda turibdi borib kelib turibdi demak o'sha bu yerda sinov bo'lishligini sababi 100 yilga garantiya berilyapti yo'lga ana shu bir yildagi yo'ldagi paydo bo'lgan uzunlik nosozliklar o'sha unga ko'paytirib 100 yilga chiqarib beriladi qanchada qancha bo'layotganligi bu g'ildiraklar qancha qanaqa 10 000 km yurganda nima bo'ladi 100 000 km yurganda nima bo'ladi buni hisobdan olish kerak buni o'tkazish kerak shuning uchun bu narsalar hammasi ko'rsatib buyoqda sinov maydonida sinovdan o'tkazib turilibdi bu narsani hammasini mana haqida ozgina ma'lumot beradigan bo'lsak bu injener odam 67 yildan bu narsa bilan shug'ullangan 76 yilda birinchi bor Mogilyovdagi transport texnologiyasi universitetida o'zini taqdimotini o'tgan hozirgi kunda 72 yoshga kirdi olim odam ko'plab broshyuralari ko'plab nimalari ya'ni ilmiy asarlari ilmiy ishlari juda ko'p bir 200 dan ortiq asari 10 tadan ortiq monografi va mana bu to'liq skavay ixtirolari shu odam o'ziga taalluqli birinchi mana bu zil mashinasida yozib ko'rsatilingan azyorimi moskvada podmoskvada shunaqa joyda qurilinganda binolebetovni qo'llab quvvatlab o'z samaralari bilan yordam bergan va boshqa investorlar ham bu yerda qo'l pul tikkan shunaqangi bir yo'lga qo'yilishlikni dastavvalda mana shu zil mashinasi hozirgi kunda ekobog'da muzeyda turadi demak oxirgi natija biza mana kichkina rasmchada ko'rib turibmiz pasvay asosiy maqsad shu bo'lgan yerdagi zaharlik ishlab chiqarishlarni zahar chiqargan ishlab chiqarishlarni kosmosga chiqarib yuborish ya'ni kosmos havoda siz bilan biz kislorod oladigan hududdan tashqariga chiqarish nafas oladigan kislorod bor hududdan tashqariga chiqarish yer yuzida insonlar erkin amin yashashligi uchun sharoit yaratib berish zavod fabrikani yuqoriga chiqarish edi
Bunun için juda katta mablag' ketishi kerak. Bu ano ya'ni ki bu ko'rsatilgan 4 trillion, 4 trillion, 4 trilliondan ortiq mablag' ketadi. Pul topishlik uchun albatta mana bu oldin yer yuzida yurgan transport tizimini yo'lga qo'yishligimiz, odamlar undan foydalanib, o'zimiz qilgan foydalarimizdan bir qismini shu yo'nalishga harakat qilib, xudo xohlasa 40-chi yilga bu masalan yurish kerak, xudo xohlasa. Chunki bu yo'lni biz 14-chi yilda dastlab investitsiya kiritgan paytimizda bu yo'llarsa edi. Chizmadagi narsa edi. Rasman, buni rasman bor narsa rasman olinadi. Rasm deganda bor narsani tasavvur qilamiz. Chizmadagi narsa edi. Hozirgi kunda mana 6 yilda barpo bo'ldi. Hozir uncha ko'p odam qo'llab-quvvatlamayapti, uncha ko'p odam tushunib buni anglab yetmayapti. O'zimizni hattoki tanish bilishimiz, oshnalar, oilamizdagilar buni tushunmaydi odamlar hozir. Endi mana qarangki, bu reallashgandan keyin bu tizim yer yuzida hech bo'lmasa 10 ming kompyuter yo'q qilib odamlar dividend olishni boshlagandan keyin atrofdagilar bilan qo'llashib ko'rganlar keyin bu narsaga ishonch hosil qiladi. Undan keyin sifatsiyaviy rivojlantirish boshlanadi. 15-chi etap yakunlangandan keyin xudo xohlasa sifatsiyaviy uchun harakat boshlanadi. Bu yoq investitsiya kiritish, internetdagi ishlar olib borishlik boshlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Reglamentimiz bo'yicha 40 minut edi. Mana 40 minut men gapirdim. Endi bu yog'i savollar bo'lsa bemalol savol javob qismiga o'tamiz. Savollar bo'lsa savollarga javob berishimiz mumkin. Chatda yozishingiz mumkin. Yoki gapirmoqchi odam bo'lsa mana bu xonamizda o'ng tomonda smaylikning yonida panja deb to'shani bossa qo'l ko'tarishi mumkin, so'z beramiz, gapirishi mumkin. Sizga ham rahmat, salomat bo'linglar. Baxtiyorjon sog' bo'ling, Dilorom sog' bo'ling, Karimjoningiz sog' bo'lsin. Shunday bo'ldi. Savoli bor, nevarajilar mumkin. Gapirish istagi bor odamni qo'l ko'tarsin, monitor beramiz, mikrofonni beramiz. Chiqishingiz, gapirishingiz mumkin. Kimda istak bor? Savollar. Qachon albatta duplikatsiya, soat 8 duplikatsiya darsimiz bor. Bugun o'sha o'tadigan darsimiz kuzatuv. Kuzatuv haqidagi mavzuni bugun qo'zg'atamiz. O'sha biz ma'lumot bergan odamni qanday kuzatishimiz kerak. Shu mavzu bo'ladi. Keyin e'tirozlar bilan ishlash bo'ladi. Keyingi mavzuimiz keyingi yig'ilishda e'tirozlar bilan ishlash bo'ladi. Bugun qachon agar davomat yaxshi bo'lsa, ko'pchilik 15 kishi qatnashadigan bo'lsa, birinchi qism shunaqangi birinchi qismimizni tugatsak, ya'ni kuzatuv qismimizni tezlashtirsak, bu yoqda ikkinchi qism kuzatuv masalasini ham qilishimiz mumkin. O'ylagan maqsadlarimiz amalga oshsin. Rahmat, rahmat, inshaalloh, inshaalloh. Sog' bo'linglar mana. Amalga muvaffaqiyat. Biz onlayn ham offlayn ham ishlayapmiz. Kimda qanaqa muammo bo'lsa bemalol ofisimizga kelishi mumkin. Ofisda ishlab turibmiz. Ofisimiz ishlab turibdi. Odamlar kunda-kunora kelayotganlar bor. Kimgina yordam kerak bo'lsa onlayn murojaat qilsin. Offlayn kerak bo'lsa offlayn kelib yordam qilishimiz mumkin. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Barchaga sog'lik salomatlik tilayman. Umringiz rizqingiz Alloh baraka bersin. Savollar bo'lmasa, qachon 8 gacha xayrlashamiz. Xayr, omon bo'linglar. Allohning panohiga barchalaringiz.